Men seni sevsam, rashk qilsam, hammadan qizg'onsam, bu meni hech kim sevmaydi degani emas. Aybim, men seni sevsam, rashk qilsam, hammadan qizg'onsam, bu meni hech kim sevmaydi degani emas. Aybim. Likey. To'g'ri, endi uni xayolda o'ylab sog'inishim ham gunoh, gunoh. Qo'limdan kelsa edi, qani, qani, unutardim uni, bu gunoh. Ana u mani blok qilib qo'yganda, lekin bitta odatim hech yo'qolmadi. Kimnidir telefonini qo'limga tushib qolsa, Instagram bo'ladigan bo'lsa, sekin akkaunt nomini terib, nima stories qo'ydi ekan, mensiz hayot qanaqa o'tyapti ekan degan fikr bilan uni kuzatish. Balkim bu ham unutilib ketar. O'rningni bosolmadi atrofda mingta go'zal parvoz.